Ket onangnikiga, ajrashaman sen bilan, tushundingmi? Yashamayman sen bilan. Yelkamni chuqur ko'rsin. Ertaga yalinib borasiz-ku. Umuman qaytib kelmayman. Men yalinib boraman. Yo'q, bormayman. Kecha nima degandim? O'zingiz yalinib kelasiz deganmidim? Kechir, xotinjon, yur, uyga ketaylik. Boshqa umuman ichmayman. Aniq ichmaysizmi? Hozir chemodanimni olib chiqay. Nimagayam ishondim a? Negayam keldim man? Suvni o'rniga aroq ichadi bu алкаш. Ketdim man. Ketsang ketaver, tushundingmi? Men bir marta xato qildim. Qaytib xato qilmayman. Olib kelmayman seni. Men sherman, sher. Iltimos, xotinjon, bolalarimiz hurmati, ketaylik. Bolalarimiz bo'lmaganida o'zim bilardim. Bo'pti, chemodanimni olib chiqay. Bor o'shalarga bor, uyga sig'dirsa seni. Ilhom, ket. Erkak boya aytganimdek bir marta xato qiladi. Men uch marta olib keldim seni, demak, yomon ko'p xato qilyapman. Ketdik, yuring. Chemodaning olmaysanmi? Bab ertaga qaytib kelaman-u. O'rganyapsan. Ichmay qanday yashayman?